sallallahu aleyhi ve sellem etkenler İmam-ı Tabarani'den Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan a'inu avladakum alel bir a'inu avladakum alel bir farzandlaringizga bir yaxshilikka yordam beringlar. Ya'ni yaxshi odam bo'lishiga yordam beringlar. Yaxshilik qilishiga yordam beringlar. Nima qilinglar degani bu? Tarbiya qilinglar degani. Rahimallohu validan a'ana waladahu ala birri. Bolasiga yaxshilik qilishlikka yordam bergan otani Alloh rahmat qilsin. Ali ibn Abi Talib aytadi: Akrimu avladakum ahsinu tarbiyatahum. Bolalaringizni ikrom qilinglar, tarbiyasini chiroyli qilinglar, diqqat. Fa innahum khuliqu li zamanin ghayri li zamanikum. Chunki farzandlaringizlar sizlarning zamoningizga emas, boshqa zamon uchun yaralgan. Ya'ni bir ota bor 50-chi, 60-chi, 70-chi yillarda o'sgan. Hozir birodarlar u 2000-chi yilni ustida turibmiz. Bizi davrimizda manaqa bo'lgan, bu sizdan kunimiz o'tgan demang. Chunki sizning kuningiz shu bilan o'tgan. Bu zamonda talablari boshqacha. Bizi davrimizda bunaqa bo'lmagan, biz peshkom yurib qilar edik, orqa qilar edik. U sizning zamoni shunaqa edi. Hozir bolani talabi bor bir narsaga, masalan kompyuterga ta'limi uchun. Modomiki bolangizga kerak bo'layotgan, zamon talab qilayotgan narsa harom emasmi? Shariat doirasidan chiqmayaptimi? Qilib beringlar otalar. Qilib beringlar. Chunki bizda bo'lmagan u narsa. Shunda ham yaxshi yashayorganmiz demanglar. Bizkilar o'sha kirdi qo'li bilan yuvib ham, mana qilib ham zo'r yuraavergan. U sizlarning zamoningizda shunaqa edi. Hozir kir mashina beringlar. Qatar o'tamiz. Albatta farzandlaringiz sizni zamoningiz emas, boshqa zamon uchun yaralgan. Modomiki farzand talab qilayotgan narsa kerakmi? Shariat doirasidan chiqib ketmaganmi? Bu narsani qilib berishimiz lozim bo'ladi.